Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi darsda PDF shaklidagi hujjatimizni kitobcha shaklida chiqarishni ko'rsatib o'taman. Buning uchun Adobe Acrobat programmasi kerak bo'ladi bizga. Рабочий stolimizga sahran qilib o'rnatib olgandim. Va bizga PDF shaklidagi hujjat kerak bo'ladi kitobcha shaklida chiqarishimiz uchun. Demak, Word'dagi hujjatlarni ham birinchi PDF shakliga aylantirib olamiz va kitobcha shaklida chiqaramiz azizlar hujjatlarni. Demak, buni ustiga bitta bosamiz. O'ng mishkani o'ng tugmasini bosib, mana bu yerdan Открыть с помощью Adobe Acrobat'ga kiramiz. Mana bu chetdan mana printerni rasmi ko'rinib turibdi azizlar. Shunga kiramiz. Mana pechat настройкалari kelib chiqdi. Bu yerdan birinchi qiladigan ishimiz printerni tanlab olamiz. Mana printerni tanladik va bu yerga copy deb turibdi, 1 turibdi. Bunga tegilmaymiz va visiga ham tegilmaymiz. Turadi shunday. Mana varaqlarni jami soni 42 ta. Demak, bu yerdan razmerni bitta ustiga bosganda razmerni tagiga подогнать degan yozuv chiqadi. Shuni bosamiz va broshuraga kiramiz. Bu yerdan mana Tilnaya stranitsaga kiramiz va birinchisi emas, ikkinchisiga kiramiz. Только лицевая stranitsaga bosamiz va mana bizga mana shunday holatda keltirib chiqardi. 11 betdan bo'ladi. 42 ta edi varag'imiz. Mana 11 betga bo'lib kitobcha shaklida qilib berdi va pechatga beramiz. Mana azizlar, printerdan chiqarib oldik. Endi buni shunday olamiz. Hech qayerga tegilmaymiz, aylantirmaymiz. Shunday olib, mana shunday joylashtiramiz printerga. Va yana pechatga beramiz. Yanda лицевая stranitsani pechatga bergandik. Endi bu yerni bosib
Только tильная stranitsani pechat beramiz. Mana azizlar, chiqarib oldik. Buni hech qayerga tegmaymiz. Shunday olib, mana bu yerga qo'yamiz. Mana azizlar, endi buni mana shunday qo'yib chiqamiz. Demak, ustidagini tayga bo'ladi mana. Shunday qo'yib chiqamiz. Taydagilarni hammasini ustiga bo'ladi. Shunday qilib qo'yamiz. Mana azizlar, qayirib buni oldik. Endi stepler orqali buni teshib olamiz. Mana steplerimiz. Demak, bunday orqaga o'giramiz va mana shu joylaridan teshamiz. Mana azizlar, kitobchamizni teshib tayyorlab oldik. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang. Xayr, salomat bo'ling.